avtomobil ishqbozlari yangi xabar bilan kutib olishdi. Bugundan, ya'ni 1-iyundan avtomobillar o'zimizning milliy valyutada sotiladigan bo'ldi. Bu yengil avtomobillarning barcha turlariga taalluqlidir. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 26 may 2017 yil JM O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar narxlarini shakllantirish va takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan bugun, ya'ni 1 iyun 2017 yildan boshlab barcha turdagi avtomobillarni milliy valyuta, ya'ni so'm qiymatida sotilishi boshlandi. Endilikda bugundan boshlab so'mda avtomobillarga to'lov qilgan mijozlarimizga avvallari avtomobil egasiga yetkazib berish muddati ko'rsatilmagan bo'lsa, hozirda 90 kun qilib belgilab berilish majburiyati shartnomada aniq ko'rsatib beriladi. Sir emas, bundan 10 yil avval birgina Toshkent shahrining o'zida 220-230 ming atrofida shaxsiy avtomobillar bo'lgan bo'lsa, bugun ularning soni 340-345 mingtani tashkil etyapti. Hozir qaysi ko'chaga kirmang, har bir xonadon darvozasi oldida eng kamida bitta mashina turganiga ko'zingiz tushadi. Oxirgi yillarda avtomobillarga, xususan o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mashinalarga bo'lgan talab kun sayin ortib boryapti. Buni bugun ana shu yangilik sabab avtosalonlarga yuzlab yurtdoshlarimizning kelgani ham isbotlab turibdi. Bugundan boshlab mashinalarga so'mda to'lanadigan bo'ldi. Xalqimiz ham o'ylab qilingan ishlar juda ham yaxshi. Minnatdor biz. Xorij valyutani qidirib yurmaymiz. O'zimizda so'mimiz yaxshi juda ham. Aytish lozim, bundan avval tuzilgan shartnomalar shartlari o'zgarishsiz qolyapti. Chunki qarorda 2017 yilning 1-iyungacha bo'lgan muddatda tuzilgan barcha shartnomalar avvalgi tartib bo'yicha amalga oshirilishi belgilangan. Bugun o'z avtomashinalarini olish imkoniga ega bo'lgan yurtdoshlarimiz bu qarordan mamnun ekanliklarini bildirishmoqda. 14-aprilda to'lagan bo'lsam 40 kun o'tmasdan mana mashinamni olib chiqdim. Bu dehqonlar uchun asqotadigan mashin. 7 gektar bog'im bor. Mana shunga xizmat qilish uchun oldim. Men eski narxda oldim. Bundan buyog'i 1-iyundan boshlab yangi narx o'zimizda milliy valyutada ekan, juda xursand bo'ldim. Men bugun juda xursandman. Mana bugun bir oydan beri orzu kutgan avtomobil mashinamni olganman. Qilingan shartnomaga asosan menga o'sha to'lagan pulimga asosan transport vositasidan olib chiqdimman. Prezidentimizning yangi qarorlarini eshitib juda xursand bo'ldik. Har qanday avtomobil hozir o'zimizni milliy valyutada chiqyapti. Bundan xursandmiz. Kelajakda o'ylaymizki, har qanday vatanimizda bo'layotgan ishlar, ichki jarayonlar faqat milliy o'zimizni pulda amalga oshirishini juda ham xohlardim. Aytish lozim, tuzilayotgan shartnomada mashinalarni yetkazib berish uchun aniq muddatning ham belgilangani xalqimizga yaratilgan yana bir qulaylikdir. Maqsuda Sultonova, Shohruh Zokirov, Yoshlar.